Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Biznes hafta ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mamlakat doirasidagi katta xo'jalikdan tortib, kichkina oiladagi baraka ham o'zaro rozi rizolikdan boshlanishi haqidagi g'oya respublika prezidentining tashabbusiga ko'ra har bir mahalla, har bir oila va hattoki har bir korxonaga ham kirib bormoqda. Ijodiy guruhimiz bilan Global Textile Group kompaniya erishgan yutuqlarning sababini o'rganish jarayonidagi tahlillarimiz shuni ko'rsatdiki, ish unumini yuqoriga ko'tarib bergan eng katta omillardan biri yuqori malakali texnologlar bilimi bilan dunyo mamlakatlarida foydalanilgan texnika va texnologiyalarning eng ilg'or qismlari tanlab, uni yagona bir nuqtaga muvaffaqiyatli ravishda jamlash natijasi bo'lsa, ikkinchi asosiy omil ishchi va xizmatchilarning rag'batlantirishga, to'g'rirog'i inson omiliga berilgan e'tiborda ekanligi yaqqol ko'zga tashlandi. Korxonada mehnat qilayotgan ishchi va xizmatchilarning manfaatlarining ustun qo'yilishi, ularni o'z vaqtida rag'batlantirilishi, ish unumining ko'tarilishi va mahsulot sifatida ham o'z aksini topayotganligiga guvoh bo'ldik. Chet ellarda o'qib yurganimizda, ishlab yurganimizda qarardim, ko'rardim-da, so'rardim, nimaga bularda shuna yashash mumkin, shuna ishlash mumkin? Bizda bunaqa sharoitlar yo'q. Qachon bizda shunaqa sharoit bo'ladi? O'zimizni rosa mulohaza qilardim, o'zim bilan o'zim gaplashardim. Meni niyat qilgan ekanman, niyatim xolis ekan, bir vaqtlar agar shu imkoniyat paydo bo'lsa, mana shunaqa ish sharoitlar tashkil qilay, korxonaga ishlash, korxonada ishchilarni mehri bo'lishi kerak, mehri paydo bo'lsa deganda. Mehri qachon paydo bo'ladi? Qachon bitta haqiqiy sharoitlar, chiroyli sharoitlar, qulay sharoitlar paydo bo'lsa va shu sharoitlarni birga tashkil qilishda u bevosita ishtirok etsa, bu shu sharoitlarni men ham qilganman degan tushunchaga ega bo'ladi va o'zida shunaqa hissiyot paydo bo'ladi. Farzandlarim yoshligida men orzu qilgandim. Farzandlarimni shu bir yaxshi, bir chiroyli, yaxshi joylarda ishlasam, farzandlarimni o'qitsam, oliy ma'lumotli qilib, qo'shimcha dars soatlariga bersam, til o'rgatsam, orzularim hamin qadar edi. Allohga shukr, farzandlarimni qo'shimcha dars soatlariga beryapman. Farzandlarim katta oliygohlarda o'qiyapti, kontrakt to'lovlariga pullar o'tgan oylik maoshlarim o'tyapti. Undan tashqari koreys tili, ingliz tiliga beryapman. Mana shu barchasi mana shu yerda ishlayotganimni natijasi deb o'ylayman. Bu yerga ishga kirgandan keyin oilamda qo'shimcha daromad paydo bo'ldi. Ro'zg'ordan tashqari. Mana shu daromadni orzu havaslarim ushalishiga sarflayapman. Bir yil bo'ldi ishlayotgan betga kirganimga. Chet elda ishladim, ko'p yillar ishladim, sovuqotlar, oilamdan uzoqda. Mana issiq joylar bor ekan, bunaqa ish joylari bor ekan, shularga ishlayapti hozir. Hamma qilayotgan ishlarimizni poydevori bu eng katta ishimiz bu muhtaram prezidentimiz olib borayotgan siyosatlar, bu islohotlar. Agar bu islohotlar bo'lmaganda, bu o'zgarish bo'lmaganda bunaqa natijaga hech qanaqasiga erishib bo'lmas edi. Xalqaro ko'rgazmalarda klientlar bilan, chet ellik klientlar bilan gaplashsak, ular har doim masalan, sifat sertifikatlari, Ökotex ekologik sertifikat, keyin ICO management quality sertifikat bu sertifikatlarni so'rashdi. Hozirgi Business Social Compliance Initiative degan BSCI degan sertifikatlarni so'rashadi. Bularda qanchalik sizlar korxonalaringizda xalqaro mehnat standartlarini, odamlarga qanaqa munosabat, odamlarda qanaqa tibbiy va ijtimoiy muhofazalarini to'g'rilab bergansizlar degan savollarga o'sha sertifikat olganimizdan keyin bemalol u javob berardik. U bizni klientlarimiz bilan. Demak, biz ishlayotgan korxonada ishlayotgan ishchilarga, inson omiliga bergan e'tiboringizga qarab turib, demak, jahon bozoriga kirayotgan mahsulotingizni sertifikati o'shanga mos bo'lishi kerak, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. O'sha korxonadagi ishlayotgan ishchilarni manfaati nuqtai nazaridan ularga qulay sharoit yaratib berishingiz kerak. To'ppa-to'g'ri. O'sha standart bo'lmasa, mahsulotingizni ham bozorga yetkazish qiyin, to'g'rimi? To'g'ri. Ayniqsa Yevropa bozorida bu juda ham muhim narsa. Ishchilarda shu siz aytgan inson qadriyatlari, insonga bo'lgan munosabat, ishchilarga bo'lgan munosabat avvalambor birinchi o'rinda va undan kelib chiqqanda ishchilarimizni motivatsiyasi oshadi. Bu shundan keyin sifat ham ishlab chiqarish jarayonlari ham ancha yaxshi bo'lib, bu o'zidan o'zi sifatli mahsulot ishlab chiqarishga ham olib kelinadi. Demak, ishchilarni rag'batlantirilishi birinchi omil hisoblanasiz. Albatta, ishchilarni rag'batlantirish. Albatta, bu ijobiy narsa bo'ladi.
Albatta, bu en katta omillardan biri. Olgan oilalarimdan xursandman. Ovqatlarimiz vaqtida, avtobus o'zimizga olib borib olib keladi. Bolalarimizga o'qishga, repetitorlariga to'layapmiz. Xo'jayinimizga ancha yordam bo'lyapti. E'lon bo'yicha keldim shu yerga. Yaxshi, sharoitlari yaxshi, oziq-ovqatlari bepul, kiyim-kechaklari bepul, ta'minlar kiyim-kechaklari bilan ishga kelib ketishimizga sharoitlar qilib bergan. Transportlar qo'yib bergan. Oilalari o'z vaqtida beradi. Batta oilalarida oilamizga bemalol yetib, o'sha Rossiyada ishlagan pulimizni ham shartta qilib berib, shartta topishga harakat qilyapmiz. Yaxshi sharoitlari. Oziq-ovqatlarimiz, kiyim-kechaklarimiz, borib kelishga yo'nalishga avtobuslarimiz bemalol bo'lganligi sababli shu yerga ishga o'z xohishim bilan kelganman. Shu borada o'zimga sherik sifatida eng yaqin dugonam chet elga ishlash maqsadida ketgandi. Batta sharoitlar ko'rgandan keyin uni ham telefon orqali chaqirib hozirda u dugonam bilan birgalikda shu yerda ishlayapti. Ana shunday chora-tadbirlarning amalga oshirilishi hisobiga korxona rahbariyati bilan ishchi xizmatchilari o'rtasida o'z ishiga, vazifasiga sadoqat va fidoilik shakllanmoqda. Bunday chora-tadbirlar va munosabatlar ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifatida ham o'z aksini topayapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Farzandim Ahmadjon Muhammadali tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ildi. Ahvoli og'ir edi. Koma holatida yotardi. Bizga o'sha Global Textil korxonasi operatsiya pulini to'lab berishdi. Operatsiyadan keyin ahvoli yaxshi. Mana 2,5 yoshda operatsiya bo'lgan edik. Hozir 4 yashar bo'ldi. O'zi o'ynab, o'zi bog'chaga boradigan holatga bordi. Korxona markazining boshqarmasida ishchi xodimlarning ijtimoiy sharoiti va vaziyatini o'rganadigan maxsus bo'lim tashkil etilgan. Ushbu bo'linmaning xodimlari ko'ngli xotirjam va tashvishsiz odamni qo'lida tayyorlanayotgan korxona mahsulotlarining sifati yaxshi va hajmi ham ko'p bo'ladi degan shior bilan ish yuritadilar. Farg'ona Global korxonasidan pul ajratib berishgan. Shular homiyligida ancha Toshkentga borib o'sha Iramit klinikasida farzandimni birinchi etapini operatsiyasini o'tkazdi. Hozir endi tekshirtirib turibmiz. Endi oldiga yurish bor. Endi ikkinchi etapiga ham qilinish kerak deyapti. Akalar kelishib yordam qilamiz ikkinchi bosqichiga ham deyapti. Bitta narsada men amin bo'ldim. Odamlar rozi bo'lsa, mehr qo'ysa, nimasi baraka kelar ekan. 10 soat ishlamasin, 6 soat, 7 soat ishlasin, lekin o'sha 6-7 soatning barakasi juda katta. Bu ham menga isbotlanib bo'lgan mana shu ko'rgan hayotiy tajribamiz. Bir tomondan bu shunaqa narsa, ikkinchi tomondan biz ham tarbiyalashganda bizga ham ota-onamiz, bobolarimiz, ota-bobolarimiz shunaqa tarbiya bergan, yaxshilik qilsang, yaxshilik qaytadi. Yaxshilik qilgan, qo'lingdan kelgancha yaxshilik qilgan. Yomonlik qilmagan, yomonlikni halol tomonga yur deydi. Qo'lingdan kelyapti ekanmi, mana shuni bu yerga qo'ysang, bu kimgadir yaxshi bo'ladi, qildi. Lekin birovga ziyon qilmaydigan qilgan. Shunga bizga shunaqa tarbiya qon bilan kirgan. Ikkinchi tomondan biz o'sha Yevropada olgan ta'limimizga mos keladi, uyg'unlashgan. Biz shuni tatbiq qildik ishxonamizda. O'zbek paxtasiga e'lon qilingan global taqiq olib tashlanishida ham korxonaga tashrif buyurgan xalqaro tashkilot komissiya a'zolari ham aynan ana shu inson omiliga berilgan e'tiborni yuqori baholadilar. Yevropada ikkita oliy yurtini tamomlab ish faoliyatimni eng quyi bosqichlardan boshlab ishlab, bir nechta korxonalar rahbari lavozimigacha ishlab borganman. O'zbekistonga qaytib, o'zimni bilim, tajribam, salohiyatim bilan qanaqa kim bo'lib ishlayman, qanaqangi ish topishim mumkin? Orada mana shu so'nggi 3-4 yil mobaynida O'zbekistonga kelib, juda katta o'zgarishlarni ko'rdim. Toshkentdan juda ko'p takliflar bo'ldi. Uydagilarga aytardimki, men qaytadigan bo'lsam, faqatgina o'zimni shahrimga ya'ni Farg'ona, Marlon shahrimga. Faqatgina shunaqangi korxona bo'lish kerakki, albatta o'z yo'nalishi biznesni, ya'ni ko'rish maqsadi faqatgina mana shu xorijiy mamlakatlar salohiyatida ish yuritadigan korxona bo'lsin deb o'ylardim. Mana shunaqangi korxona ochildi. Ertasi kuni ham taklif qilishdi, suhbat qildik va albatta birinchi bergan savolim biznesni yuritish qanday uslubda? Ya'ni bu xalqaro miqyosda bo'ladimi? Ya'ni xalqaro tajribalarga asoslangan bo'ladimi? Yoki biz eski uslubda, ya'ni shu biznesda ham mana shu o'zimni dunyo qarashimga mos bo'lsin. Ya'ni Yevropa va boshqa masalan rivojlanayotgan SNG mamlakatlarida qanday yuritish salohiyati shunday bo'lsin deb savol berdim. Bir hafta mobaynida o'rgandim, ko'rdim korxonani yuritish tajribasi, hamkasblarimizning salohiyati, tajribasi, qo'yilgan maqsadlarni ko'rib tushundimki, ya'ni nafaqat bilimda hozir Yevropada, balki O'zbekistonga qaytib, o'zimizni ona shahrimizda mana shu bilimlarimizni o'rganishimiz, kengaytirishimiz, rivojlantirishimiz mumkinligini shu yerga kelib tushundimki, mana 1 yildan oshiq vaqt mobaynida o'z oilam bilan,
o'zimiz shahrimda ishlab kelyapman. Korxona faoliyatidagi shaffoflik va ishchilarga nisbatan ana shunday ijtimoiy muhofaza masalalaridagi tadbirlar hisobiga olingan bir qator xalqaro sertifikatlar qatorida 5CI xalqaro biznes ijtimoiy mas'uliyat tashabbusi sertifikatini ham oldilar. Ushbu sertifikat korxona jamoasini dunyoning barcha davlatlaridagi har qanday korxona bilan yaqin hamkorlik qilish imkoniyatini berdi. Biz ushbu jamoaning ish yuritish tizimidagi o'ziga xos bo'lgan alohida xususiyatlari va kadr tayyorlash masalalaridagi chora-tadbirlar haqidagi yangiliklar bilan kelgusi ko'rsatuvlarimiz tanıştırışta devam edemiz. Bugün ise sizler bilen xayrlaşamız. Efirde kayıt görüşkünce xayr, salamat bo'ling.